Bu narsani chidamliligiga keladigan bo'lsak, o'ta mustahkam, ancha muncha нагрузка ni ko'taradi behijolat. Asosiy massamiz tayyor bo'ldi. Massani solishdan oldin mana trafaret kiydiramiz mana po'kagimizga, penoplastga. Trafaret surgichimiz bo'ladi mana. Mana o'tdi. Trafaretni yechamiz bundan mana. Mana termopanelimiz tayyor. Mana azizlar, o'zinglar bitta baho berib ketinglar. Mana qo'limga olib ko'rsataman mana. Tagidagi birinchi sloyimiz oq edi. Oqi, foni oq, tagidagi zatirkasi. Usti qora g'isht bo'ldi mana. Mana shu общий объемga 0.6 kvadrat keladi, lekin bir-birini kirish hisobiga 0.53 qoladi. Buni biz bittalisini yarim kvadratdan, ya'ni 0.5 kvadratdan beramiz klientlarga. Narxlarimiz 25 ming so'mdan boshlanadi, devorning holatiga qarab. Dastavkasiga keladigan bo'lsak, oz ko'pligiga qarab, uzoq yaqinligiga qarab kelishamiz, xudo xolasa. Aka, bu biznesga qiziqqanlar bo'lsa, o'rgatib ham qo'yasizmi? Albatta, xudo xolasa, kimki qiziqib yurgan bo'lsa, nima biznes qilay deb yurgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsin. O'rgatib, mana shunaqa chiroyli ish qiladigan qilib jo'natib berish bizdan. Aloqaga chiqishaversin.